Salam dostlar, Osiyo Hacker kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoda men sizlarga Instagramga tekin nakruchka urishni o'rgataman. Videoga like bosamiz va o'z izohingizni kommentariyada qoldiringlar. Qanunda biz boshladik. Buning uchun bizga Chrome browser kerak bo'ladi. Ushbu Chrome browserni biz telefonimizga o'rnatib olamiz va bu yerga kirib olamiz. Dostlar, kanalimizda mini konkurs bo'lyapti. Konkursga qatnashish uchun kanalimizga obuna bo'lamiz. Bo'linglar va oxirgi 5ta videoga like bosib va kommentariyada omad so'zini qoldiringlar. Sovrin esa 50 ming so'm pul yutug'i yoki PUBG account. Qani go bo'lmasa. Instagramga tekin nakrutka urish uchun bizga birinchi bo'lib Boss Like sayti kerak bo'ladi. Boss Like saytiga kirganimizdan so'ng sizlarda xuddi shunday oyna ochiladi. Bu yerdan vote tugmasini bosishingiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, kirildi. Bu yerda vote yoki yonida registratsiya tugmasi bor. Bu yerda kirish uchun vote, agar siz birinchi kirayotgan bo'lsangiz, registratsiya tugmasini bosasiz. Mana bu yerga birinchi qatorga pochta va ikkinchi qatorga parolni kiritasiz. Hozir biz registratsiyadan o'tib olamiz. Sizlarga noldan tushuntirib o'taman. Pochtaga shunchaki pochtangizni yozasiz. Masalan, kanalga obuna bo'ling deb yozamiz. Ha do'stlar. Hoziroq o'tib, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bu yerga parol kiritasiz do'stlar. Ikkita bir xil parol bo'lishi kerak. Birinchi parolni qaytarib kiritasiz. Mana bu parolni kiritasiz. Men sizlarga hozir shunchaki misol qilib ko'rsatyapman. Ushbu sayt silkasi kommentariyada yoki opisaniyada bo'ladi. Bemalol o'tib, kuniga bemalol 1000ta, 500tacha obunachi ko'paytirishingiz mumkin. Bu yerda captcha teradi. Biz hozir men o'tib bo'lganman, shuning uchun vote tugmasini bosib, men o'zimning shaxsiy hisobimga kirib olaman. Mana bunday o'z saqlanib bo'lib turadi va davom etishamiz va sizlar ham captchani terasizlar. Bu yerda lotki deyapti ekan, bu yerda lotkani belgilaymiz va badverdik tugmasini bosamiz. Mana bosdik. Endi void tugmasini bosamiz. Xo'p do'stlar, mana kirib oldik. Bizda xuddi shunday oyna ochiladi. Sizlarda ham xuddi shunday oyna ochiladi. Bu yer asosiy bosh menyu bo'ladi. Biz bu yerdan qatorlarni ko'rishimiz uchun 3 chiziqchani bosamiz. Mana bu yerda turibdi. Hozir sizlarga ko'rsataman. 3 chiziqchani shuni bossak, bizga polning ham yo'q ko'rsatilgan. Hozir mening hisobimda 77 tanga bor. Yulduzcha bor, ya'ni mana bu mening hisobim. Sizlarda ham xuddi shunday bo'ladi va bu yerda 77 yulduzcha bor. Buning uchun biz bu yerda may zadaniya, birjaviy zadaniya bor. Qolganlari uncha muhim emas. Bizga shu ikkita anaqa kerak. Bu yerga tanga yig'ish uchun birjaviy zadaniyaga bosamiz. Bu yerdan xohlagan bir kanallarga obuna bo'lib, tangalarni ishlab va bu tangalarga nakruchka urishimiz mumkin. Asosiysi tekin. Men hozir Telegram tanladim. Birjaviy zadaniyaga kirasiz va Telegramni bosasiz. Bu yerda kanallar turadi do'stlar. Kanallarni bosamiz va bizga bal, ya'ni yulduzchalar beradi. Mana bitta bosdim. Zadaniya uspeshni. Bo'ldi do'stlar, zadaniya bajarildi. Bizda 77 tanga bor va buni biz bosib-bosib ko'paytiramiz. Mana do'stlar, qaranglar, 77 tanga mavjud. Hozir saytni yangilaymiz va bu ko'payib ketadi. Buning uchun ezib-ezib ishlaymiz. Buni bosamiz va shu kanalga o'zi avtomatikki Telegram akkauntimizni ulab qo'yamiz va kirib o'zlari obuna bo'ladi. Mana bosamiz, 14 bal. Ba'zida eng balandlari tepaga chiqib qoladi. Hozir birinchi 25 baldan boshlandi. Mana 13 bal. Bo'ldi. Endi yangilaymiz bir qator. Yangilaymiz do'stlar va hisobimizni ko'rib olamiz. Mana
Şunday basarsız dostlar, bu oldu. Sizlerden heç qanday bir qiyin iş getməydi. Və yenə basarız. 13 bal, 2 bal, 4 bal şunga oxşar verədi. Bu faqat Telegramdan kanallarga abunə olub bal işləşidi. Hazır ise sizlerge bu ballarını kandaya kalım nakürütge uluş. Yani Instagram'ya nakürütge uluş. Ya ki başka TikTok, Facebook, YouTube'larga nakürütge uluşunu öğretemem. Mene 367 tenge yıldızca buldu dostlar. Bunu çıkarıp olsa ham buladı dostlar. Bunda ham pul işlep ham tekin nakürütge uluşu ham buladı bu sayı dostlar. Sizler için mahsus çıkarılgan sayıd buladı. Mehnatimizni qadrlagan holda videomizga like bosamiz va kanalga obuna bo'lib, kanaldan uzoqlashmang dostlar. Videoni oxirgacha ko'ring. Mana bu yerda dostlar akkauntni qo'shishimiz kerak. Bu yerga Davabit akkaunti yozib qo'shamiz. Men hozir bu yerga Telegram va YouTube akkauntlarimni qo'shganman va bular hozir aktiv turibdi. Mana bu yerda Davabit akkaunti tura bosamiz va bizga Instagram yoki Fkontakt, TikTok, Facebook shular kerak bo'lsa, masalan men Instagramni olaman. Instagramni bosdik va bu yerga shunchaki Instagram nickname yoki silkangizni o'zingizga olib boruvchi, o'zingizga olib boruvchi silkangizni yuborsangiz, bu yerni tasdiqlashni bitaysangiz va bo'ldi. Bizga 40 balni beradi. Mana do'stlar, bu yerda nakrutga urish uchun nima qilaman deb savol tug'ilsa, bu yerdan bir javiz zadaniyada nakrut ko'rish uchun tanga ishlashingiz va tepadagi moy zadaniyani bossangiz sizdan nakrut ko'rishingiz mumkin Instagramga yoki boshqa narsalarga. Bu yerda Instagram podpischik, ya'ni Instagram obunachi, like, kommentariya, prosmotr, ya'ni postlarga prosmotr ko'paytirib olishingiz mumkin. Asosiysi tekin do'stlar. Bu yerga silga urmoqchi bo'lgan kanalingizning silgasi, bu yerga esa masalan biz Telegramda 25 balga ishlagan bo'lsak, bu yerda 20 bal bitta obunachi uchun o'zingiz narx belgilaysiz do'stlar. Qancha ko'p belgilasangiz, shuncha tez nakrutga uriladi. Masalan, 1000 uchun 10 ming bal ekan do'stlar. Hop, 100 ta qilib ko'ramiz. 100 uchun 1000 bal do'stlar. Hozir bizda 367 bal. Bunga hozirdan ko'chib olmaymiz, lekin siz ko'plab ishlabgan tangalarni yig'sangiz bemalol bunga uraverasiz, cheksiz do'stlar. Biz shunchaki 2 minutda qildik do'stlar, buni 2 soat qilsangiz 20 mingga yaqin ballar yig'ib qo'yishingiz mumkin. Bu yerda boshqa narsalar ham bor. Telegramga ursangiz ham bo'ladi. Hamma ijtimoiy tarmoqlarga bu sayt orqali nakrutga ursangiz bo'ladi. Telegramga shunchaki Telegramga urmoqchi bo'lgan kanalingiz silkasini, nickname'ni yozasiz va bu yerga pudratchiga to'lov, ya'ni bizga birja vizadan kirgan odamlarga to'lov qilishingiz kerak bo'ladi, chunki kanalingizga obuna bo'lishyapti. Telegramda 1000 obunachi 4000 bal ekan dostlar. Bu juda ham bomba degani. Asosiysi tekin dostlar. Siz hech qanday pul solmaysiz. Agar qanday qilib pul solaman desangiz, bu yerda PayPal'ning tugmasini bosib, mana bu yerdagi PayPal'ning tugmasini bossangiz, pastda 3 chiziqcha 3 ta qator kelib keladi. Bu yerdan PayPal'ning balansini bosasiz. Va PayPal'ning balansini bosgandan so'ng bizga minimum summa 100 rubl deb qo'yibdi. 100 rubl Yukassa yoki Robocassa, Payeer, Visa, Mastercard shunga o'xshaganlardan to'ldirib olishingiz mumkin do'stlar. Mana do'stlar. 100 rublimiz 2000 bal ekan do'stlar. Hozir menda salkam 20 rubldan ko'p bo'lgan pul bor do'stlar. 20 rublda 2 minutda ishladik do'stlar. Bu juda ham bomba degani. Ham pul ishlab, ham Instagramga tekin nakrutka qila olamiz bu saytdan do'stlar. Agar shu videoyimiz 1000 like yig'sa, men sizlarga ushbu pulni chiqarib ko'rsataman do'stlar. Kanaldan uzoqlashmang. Xayr, sog' salomat bo'ling. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozir o'tib obuna bo'lib qo'ying.